Atiga 1 million 300 ming so'm evaziga sizlarga качели beramiz. Xuddi shu ko'rib turgan kachaliklaringning narxi 1 million 300 ming so'mga tushirib qo'ydik. Endi boshqachalarini ham bitta обзор qilamiz. Xotirjam ko'rib turinglar. Bu kachalimiz profildan bitgan, tomlari ozgina katta, mana yomg'ir yog'sa tushmaydi umuman pastga. Narxi hozirda 2 million 800 ming so'm. Endi bunisi oyoqlarni og'ritmaydi, skameykalari аккуратный bo'lgan. 400 kilogacha yukni bemalol ko'taradi, стенка lari qalin. Mana o'zlaring bitta e'tibor berib ko'ringlar. 1 yil kafolatlari bilan sizlarga shu kachaligimizni narxini hozir 2 million 300 ming so'm qilib beramiz. Endi bunisi ham o'sha 1 million 300 ming so'mlik kachalik. Bularga to'g'risini aytaveraman, garantiya yo'q, faqat yetkazib berish xizmati bor. Endi bunisi oldin 4 million sotganmiz. Hozirgi kunda скидка qilib 3,5 million so'm qilib berganmiz. Endi bunisiga bitta e'tibor bering. Bunisini ham стенка lari qalin, аккуратный qilingan. Mazza qilib hoji ota, hoji onalarga подарка qilsalaring bo'ladi. Oyoqlarini og'ritmaydi. E'tibor bersangiz, skameykasiga mana bu joyi umuman oyoqlarini og'ritmaydi, аккуратный qilingan. Bunisini hozirda 3 million 200 ming so'mga vodiy bo'ylab доставка xizmatini ichida qilib jo'natib beramiz. Bunisi ham xuddi shuni, bu Hasanboy, bu Husanbo'yi. Bu joylariga xohlagan narsangizni qo'yib, suv puvlarni qo'yib o'tiraverasiz. Endi bu tomi leksalli oddiyroq kachalimiz. Buni ham 2 million 400 ming so'm qilib beramiz vodiy bo'ylab доставка xizmati ichida. 1 yil kafolat beramiz bu kachaliklarimizga. Agar mabodo сварка sohasidan birorta muammo bo'ladigan bo'lsa, yangi kachalik olib boramizda, buni qaytarib olib kelamiz. Kimga shunaqa kachaliklar kerak bo'lsa, pastda raqamlarni qolgizyapmiz. Raqamlarimizga murojaat qilinglar. Chiroyli qilib yetkazib beramiz.